Bu model sizni yuragingizni o'g'irlashi aniq bo'ladi. Buni ko'rib bitta baho bering. Bu modeldagi to'plam sizni lol qoldirishi aniq bo'ladi. Komplektiga kiradi shunaqangi ajoyib shkafi, shkaflarning 100% fasadi akrildan bo'ladi. Eniga 240, balandliklari esa 210 bo'ladi. Ko'rayotganinglardek shunaqangi ajoyib вешалка qatorlari va o'rtalari polka va maxsus seyflari o'zining ichida bo'lar ekan. Xullas, bir tomonlari kalta kiyim ilish uchun maxsus qilingan bo'ladi. Спальни si uzunligi 220, eniga esa 170. Teglari shunaqangi katta bahaybat sandiq shaklida qilingan bo'ladi. Tumbalarning fasadlari 100% akrildan bo'ladi. Ustilari esa каленый oynalar bilan qilingan bo'ladi. Mana buni qarang, voy eshak deydigan joyidan bo'ladi. Xullas, bejirim trimosi, tumbalari, narxlari qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada plyus qoldiring, sizga narxlari bilan jo'natamiz va barchalarni Komfort Mebelda kutib qolamiz.